assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi mavzu oilada olib boriladigan ijtimoiy pedagogik faoliyat mavzu yuzasidan reja ijtimoiy pedagogning oila bilan ish iş yuritishi jamiyatda oilaning ijtimoiy pedagogik funksiyalari oilaning ijtimoiy maqomi sizga ma'lumki hurmatli talabalar respublikamiz mustaqillikka erishgan kundan buyon ijtimoiy himoya sohasida turli xil o'zgarishlar ro'y berib kelmoqda xususan bugungi kunda ikki ming yigirma ikkinchi yigirma oltinchi yillarga mo'ljallangan yangi o'zbekistonning taraqqiyot strategiyasining to'rtinchi bandida adolatli ijtimoiy siyosat yuritish inson kapitalini rivojlantirishni o'z ichiga qamrab olgan bo'lib unga ko'ra barcha ijtimoiy autsayderlarni ijtimoiy himoyalash ularni ijtimoiy himoyalanganligini kafolatlash va hokazo demak maqsadlarni o'z ichiga qamrab olgan va bugungi kunda mana shunday ijtimoiy iç, himoya tizimi jadal suratlar bilan e, amalga oshirilib bormoqda ijtimoiy pedagogning oila bilan ish yuritishi ijtimoiy pedagog oila bilan ish yuritganda birinchi navbatda prezidentimizning farmonlari qarorlari va qonunlariga bo'ysunadi va o'shalarni ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarda qo'llaydi ijtimoiy pedagog oila bilan ish yuritganda oiladagi turli muammolarga duch keladi ya'ni bular yolg'iz qolgan ayollar ajrim yoqasidagi oilalar bo'lishi mumkin kasalmand bolalar nogironligi bo'lgan shaxslar va bolalar daydi bolalar yolg'iz qolgan keksalar bo'lishi mumkin ijtimoiy pedagog oila bilan ish yuritganda oiladagi munosabatlar bolalar va kattalar o'rtasidagi salbiy munosabatlarni o'rganadi va o'shanday holatni salbiy munosabat bo'lgan taqdirda uning bolaning psixologik va jismoniy rivojlanishiga barkamol shaxs bo'lib shakllanishiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkinligini ota onalarga aytib o'tadi shuningdek ijtimoiy pedagog oila bilan ish yuritganda bilib bilmay turli xil noto'g'ri yo'llarga kirib qolgan ayollar bilan ham ishlaydi sizga ma'lumki hurmatli talabalar bugungi kunda mahallalarda demak o'sha ijtimoiy xodim shtatlarining shtatlarining tashkil etilishi va unda ijtimoiy pedagog nizoli oilalar bilan mahalladagi nizolar nizoli oilalar bilan ishlashi nazarda tutilgan unga e, ko'ra demak ijtimoiy pedagog oilaga tashrif buyurganda birinchi navbatda oilaning xaritasini tuzib oladi unga ko'ra oilaning maqomini o'rganadi yashash sharoitini o'rganadi va diniy milliy mansubligini o'rganadi ijtimoiy pedagog oila bilan ish yuritganda ota onalarning demak e, giyohvandlik vositalariga ruju qo'yishlari ichkilikka ruju qo'yishlari oiladan buning ta'siri natijasida oilada turli xil salbiy muhitning vujudga kelishi u muhit bolaning jismoniy va ruhiy rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatishi va uning mana shunday salbiy muhitdan bolani himoyalash vazifalarini ota onaga to'g'ri yo'l yo'riq berish vazifalarini ham demak o'z faoliyatiga ijtimoiy pedagog belgilab qo'yadi ijtimoiy pedagog oila bilan ish yuritganda bajaradigan rollari quyidagilardan iborat himoyachi sifatida konsultant sifatida va maslahatchi sifatida oilaga tashrif buyuradi maslahatchi sifatida oilaga ota onalar va bolalarning o'zaro munosabatlarini ya'ni ota onalar munosabatining bolalar rivojlanishiga ta'sirini tushuntirib beradi bola tarbiyasi bo'yicha pedagogik maslahatlarni beradi ota ona o'rtasidagi muomala madaniyati va boshqa munosabatlar qanchalik ijobiy bo'lsa bola shaxsi shunchalik barkamol bo'lib shakllanishi aksincha qanchalik salbiy nosog'lom psixologik muhit bo'lgan holatda shunchalik bola demak bolaning ta'limiy tarbiyaviy rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatishi haqida demak tushuncha beradi konsultant sifatida oila qonunchiligidan kelib chiqib ish tutadi va maslahatlar beradi mavjud tarbiya metodlarini ma'lum qiladi oilada bolaning me'yorda o'sishi va rivojlanishi uchun zarur sharoitlarni yaratish usullarini tushuntirib beradi himoyachi sifatida bola ota onalari tomonidan ya'ni giyohvand ota onalar aroqxo'r ota onalar tomonidan ma'lum bir bosim ostiga tushib qolgan holatlarda bolani himoya qiladi ijtimoiy pedagogning oilaga asosiy faoliyatini ijtimoiy pedagogik yordam tashkil qilib u quyidagicha bo'lishi mumkin ya'ni ta'limiy psixologik va vositachilik ko'rinishlarida namoyon bo'ladi keyingi slaydga to'xtalamiz ijtimoiy pedagog ijtimoiy pedagogik faoliyat quyidagi masalalar bo'yicha ota onalarni har tomonlama o'rganishni nazarda tutadi va ota onalarning bo'lajak farzandlarini tarbiyalashlari uchun pedagogik ijtimoiy biologik jihatdan tayyorgarligi bolalarga tengdoshlarga nisbatan adekvat munosabatni shakllantirishda ota onaning o'rni bola tarbiyasida shaxsiy namuna ota ona ijtimoiy maqomining ahamiyati oilada turli avlodlarning o'zaro munosabatlariga to'xtaladi oilada bolalarga pedagogik psixologik ta'sir qilish usullari bolalar va kattalar orasidagi ijodiy munosabatlarning shakllanganligi pedagog tomonidan avvalo ota onalarga demak maslahatlar berib borish bilan izohlanadi keyingi slaydga to'xtaladigan bo'lsak oila bilan olib boriladigan ijtimoiy pedagogik faoliyat oila hurmatli talabalar shaxs tarbiyasida boshqa ijtimoiy institutlarga qaraganda eng in muhim va birinchi o'rinni egallaydi chunki oilada bolaning qiziqishlari qobiliyatlari tarkib topadi axloqiy me'yorlar shakllanadi oila omili insonga butun umri davomida ta'sir etadi oilada har bir olgan bolaning tarbiyasi bolaning kelajakda demak barkamol shaxs bo'lib shakllanishiga muhim o'rinlarni egallaydi oila ikki yo'nalishda mavjud bo'ladi kichik ijtimoiy guruh sifatida va ijtimoiy institut sifatida kichik ijtimoiy guruh sifatida qarindoshlik asosida tuzilgan va birga yashash bilan birlashtirilgan hamjamiyat tushuniladi ikkinchi holatda esa insonlarning kundalik hayotida kechadigan ijtimoiy institutlari tushunilishi mumkin jamiyatda oila bir necha funksiyalarni bajaradi oilaning reproduktiv funksiyasi bu funksiya jamiyatda naslni davom ettirish bilan bog'liq hozirgi kunda o'zbekistonda ser farzand oilalar mavjudligi bilan bir qatorda oila a'zolarining soni qisqarishi ham belgilanmoqda bu hodisalar asosan moddiy ma'naviy qiyinchiliklar yosh oilalarning ota ona uyidan ajralib chiqishi tibbiy demak tibbiy o'sha xulosalarning yoki tibbiy ma'lum bir jihatdan uh, e'tiborning sus darajada tashkil etilganligi bilan izohlanadi jamiyatda oilaning ijtimoiylashuv funksiyasi ijtimoiylashuv funksiyasi bola oilada qanday ijtimoiylashuv o'rnida bo'lsa jamiyatda ham demak o'shanday funksiya davom etadi oila bola shakllanishiga ta'sir qiluvchi birinchi va asosiy ijtimoiy guruh hisoblanadi oilada ota onalarning va bolalarning o'zaro tibbiy biologik va ijtimoiy aloqalari o'zaro bog'lanib keladi oila mikromuhit sifatida bolaning jismoniy tibbiy va ijtimoiy rivojlanishiga muhim o'rinni egallaydi oilaning asosiy vazifasi bolani asta sekinlik bilan jamiyatga tayyorlashdir oilada inson aqliy va ijtimoiy ijodiy qobiliyatlari rivojlantiriladi ta'lim va tarbiya beriladi oilada asosan bola demak o'sha mehnat tarbiyasiga o'rgatiladi va ilk bora mehnat ko'nikmalari oilada shakllantirilib boriladi keyingi funksiyalariga to'xtaladigan bo'lsak jamiyatda oilaning demak xo'jalik maishiy funksiyasi quyidagilarni o'z ichiga qamrab oladi oila jamiyatning asosiy va doimiy xo'jalik negizidir unda oila a'zolarining jismoniy holati bir maromda ushlab turiladi kasallar va keksalarga g'amxo'rlik qilinadi hozirgi kunda oilaning xo'jalik maishiy funksiyasi turli xil jamiyatimizda tashkil etilgan korxonalarda masalan kir yuvish ovqat tayyorlash va hokazo uy tozalash kabi ishlar ma'lum bir demak o'sha zamonaviy ko'rinishda ma'lum bir korxonalar tomonidan amalga oshirilmoqda keyingi tarbiyavi funksiyasi tarbiyaviy funksiya bo'lib hisoblanadi tarbiyaviy funksiya to'g'risida juda ham ko'p to'xtalsak qancha to'xtalsak qanchalik jamiyat tomonidan o'sha ota ona tomonidan e'tibor berilsa shunchalik kam bo'lib hisoblanadi chunki tarbiyaviy funksiya asosiy funksiyalarni egallaydi bola oilada qanday tarbiyaviy tarbiyani egallasa o'sha tarbiya asosida jamiyatda ham o'zini namoyon eta boshlaydi va bu jamiyatning rivojlanishiga qolaversa jamiyatdagi o'zaro ijtimoiy munosabatlar shaxslar o'rtasidagi o'zaro muomala madaniyatlarida namoyon bo'lib boradi tarbiyaviy funksiyada oilada asosan ota ona namuna ya'ni o'rnak bo'lishini e, bo'lishi bilan belgilanadi va bu juda ham muhim hisoblanadi ya'ni namuna shaxsiy namuna o'sha har bir aytayotgan ota ona ta'limiy tarbiyaviy jihatlariga albatta o'zlari ham amal qilishlarini amal qilishlarini o'z ichiga olishi lozim demak tarbiyaviy funksiyada birinchi o'rinda ota onaning namuna bo'lishi muhim o'rinni egallar ekan jamiyatda oilaning keyingi funksiyasi psixoterapevtik funksiya deb nomlanadi bu funksiya oilada barcha oila a'zolari o'zlarini qulay sezishlari bilan namoyon bo'ladi psixologlar sotsiologlar va pedagoglarning kuzatishlariga ko'ra oila kuchlari jamiyatda asosiy o'rinni egallashiga demak ma'lum bir e, turtki bo'lishi isbotlangan va bu narsa jamiyatda e, o'zining e, ma'lum bir darajasini belgilab bergan ya'ni o'sha ijtimoiy psixologik e, yoki pedagogik jihatdan psixoterapevtik funksiyada oiladagi ijtimoiy psixologik muhit ijobiy bo'lishini ham demak o'z ichiga qarab qamrab oladi qachonki oilada ijtimoiy psixologik muhit ijobiy bo'lsagina bolaning demak o'sha psixologik ya'ni ruhiy holati normada bo'ladi va uni uning e, demak bolaning jismoniy rivojlanishi yoki pedagogik psixologik e, bilim ta'lim tarbiya olishi yoki o'sha jamoada o'rtoqlari bilan bo'lgan munosabatlarning e, ijobiylik darajalarini ham demak o'sha oiladagi ma'lum bir e, ijobiy ruhiy holat e, belgilab beradi keyingi e, demak slaydga to'xtalib o'tamiz oilaning ijtimoiy maqomi oilaning jamiyatda moslashuvining ko'rsatkichi uning ijtimoiy maqomi ya'ni oilaning bugungi holati bilan belgilanadi oila maqomi oila a'zolarining individual tavsiflari majmuasida shakllanadi oilaning to'rtta ijtimoiy maqomi mavjuddir demak birinchidan ijtimoiy iqtisodiy maqom ijtimoiy ruhiy maqom ijtimoiy madaniy maqom va vaziyatli rolli maqomlardan iborat ijtimoiy iqtisodiy maqom oilaning moddiy holatini belgilab beradi va bu oila daromadlari yashash ko'rsatkichlarini o'z ichiga içi, oluvchi moddiy ta'minlanganlikdir daromadlar demak o'sha uh, o'rganilish holatidan kelib chiqqan holda yuqori o'rta va past bo'lishi mumkin ijtimoiy ruhiy ruhi maqomda bu oiladagi psixologik iqlim ya'ni yaxshi iqlim oila a'zolarining o'zaro emotsional yaqinlik hamkorlik teng huquqshunosliklari bilan tavsiflanadi yomon <coughs> yomon noxush iqlim esa nizo janjallar ko'pligidan o'sha şey oilada emotsional noqulayliklarda namoyon bo'ladi ijtimoiy madaniy maqom ya'ni bunda ta'lim darajasi yurish turish madaniyati an'analari saqlab qolish va o'tkazish vazifasi qiziqishlarning keng doirasi rivojlangan ma'naviy ehtiyojlar dam olish va maishiy hayotning birgalikdagi shakllari bilan tavsiflanadi va keyingi slaydga to'xtaladigan bo'lsak oila tipologiyasi ya'ni oila tipologiyasi ijtimoiy moslashuv darajasi bo'yicha farq qiluvchi to'rtta kategoriya asosida shakllanadi demak bulardan birinchisi tinch baxtli oilalar deb nomlanadi tinch baxtli oilalar o'z vazifalarini muvaffaqiyatli amalga oshiradilar bolalarning ma'lum bir ehtiyojlariga tez ko'nikadilar bunday oilalarga muammo tug'ilganda o'sha ijtimoiy xodim bir karragina yordam berishning o'zi kifoya bo'lib hisoblanadi demak keyingisi xavfi bor oilalar xavfi bor oilalarda adaptiv qobiliyatlar bir muncha pastroq bo'ladi ular bola tarbiyasini qiyinchilik bilan eplaydilar va ijtimoiy pedagog xodim yordamiga muhtojlik sezadilar notinch oilalar hayotiy faoliyatning biror bir sohasida past ijtimoiy maqomga ega bo'ladilar ular o'zlarida yuklatilgan vazifalarni bajara olmaydilar bunday oilalarning adaptiv imkoniyatlari past bo'lib demak ularda bola tarbiyasi jarayoni katta qiyinchiliklarga uchraydi bu oila turi ijtimoiy pedagogning faol yordami zarur bo'lib hisoblanadi muammolari xarakteridan kelib chiqib pedagog ularga pedagogik yoki psixologik yordam ko'rsatadi asotsial oilalar tubdan isloh qilinishi lozim bo'lgan oilalardir bu oilalarda ota onalar g'ayri axloqiy va g'ayri huquqiy hayot tarzini olib boradilar oddiy gigiyenik o'sha e, oddiy tozalik yoki gigiyenik talablarga gi, javob bera olmaydilar bolalar tarbiyasi bilan albatta hech kim shug'ullanmaydi bolalar pedagogik jismoniy rivojlanishdan ortda qoladilar e, nazoratsiz qolib ketish holatlari kuzatiladi bunday holatlarda e, ijtimoiy pedagog albatta huquqni muhofaza qilish organlari bilan yaqin hamkorlik asosida faoliyat yuritadi agar mana shunday oilalar bilan demak olib boriladigan pedagogik holatlar e, o'z natijasini bermasa albatta ota onalik huquqidan mahrum qilish holatlarigacha ham borib yetish mumkin maqsad demak o'sha bolalar uchun ularning to'la to'kis psixologik pedagogik jihatdan rivojlanishlari uchun demak to'g'ri shart sharoitlarni qulay shart sharoitlarni yaratishdan iboratdir keyingi demak slaydga to'xtaladigan bo'lsak ijtimoiy madaniy maqom ya'ni bunga ko'ra ta'lim darajasi yurish turish madaniyati an'analari saqlab qolish va o'tkazish vazifasi qiziqishlarning keng doirasi rivojlangan ma'naviy ehtiyojlar dam olish maishiy hayotning birgalikdagi shakllarida namoyon bo'ladi demak keyingisi oilaning vaziyatli rolli maqomi oilada ota onalar farzandlarining o'zlariga e, yarasha vazifalar mavjudligi ularning mehnat taqsimotidagi ishtiroklari oila xo'jaligini tashkil etishdagi ishtiroklari bilan belgilanadi mana shu o'rinda bir narsaga e'tibor berishimiz kerak ya'ni aynan oilada farzandlarning ma'lum bir yumushlarni bajarishi hattoki o'sha kichik bog'cha yoshidan boshlab o'z uz o'ziga xizmat ko'nikmalari ko'rinishida namoyon bo'lishi mumkin bu esa bolaning o'z uz o'ziga xizmat ko'nikmalarini shakllanishiga ya'ni o'zi kiyimlarini almashtirishi o'zi ovqatlanishi o'z ehtiyojlarini qondirishi bilan belgilanadi va bunday to'g'ri ota onalar tomonidan to'g'ri tashkil etilgan bunday mehnat taqsimoti kelajakda o'sha bolaning maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qiynalmasdan moslashishlarini yoki qiynalmasdan o'z uz o'ziga xizmat ko'nikmalarini shakllantirishlariga ge olib kelishi mumkin hurmatli talabalar mana shu bugungi mavzumiz asosan bolaning e, rivojlanishiga jamiyatda oilaning tutgan o'rni unga berilayotgan e'tibor va o'z ichiga qamrab olgan edi demak oiladagi har qanday vaziyat ota onaning o'zini tutishi muomala madaniyati kattalar o'rtasidagi munosabatlar bola tarbiyasida bo'lgan ota onaning munosabatlari shaxsiy o'rnak namunalari demak judayam katta ahamiyatga ega ekan bugungi videoroligimiz demak bugungi mavzumiz yuzasidan quyidagi videorolikni namoyish etaman diqqat bilan kuzatishingizni talab qilaman marhamat <laughs> thank you hozir sizga demak taqdim etilgan video rolikda ma'lum bir oiladagi mavjud muammolar aytib o'tildi demak shu o'rinda yana bitta oilaviy bugungi kunda oilada mavjud bo'lgan eng yuqori muammolardan biri o'sha internet tizimidan noto'g'ri foydalanish axborotlardan keragidan me'yordan ortiq bolalarning foydalanishi yoki kattalarning ortiq darajada foydalanishlari va bunga bola va buni bolaning tarbiyasiga ta'sirlari haqida bo'lib hisoblanadi marhamat diqqat bilan kuzatishingizni talab qilaman sen kim bo'lmoqchisan men telefon bo'lmoqchiman telefon bo'lmoqchiman nega chunki telefon bo'lsam hamma meni yaxshi ko'radi ertadan keş kechgacha qo'lidan qo'ymaydi telefon bo'lsam ertalab turib birinchi menga qaraydi yotayotganida ham menga qarab yotib uxlab qoladi telefon bo'lsam doim onamni yonida bo'laman uyda ham ishda ham hatto majlislarda ham hech kimga bildirmay menga qarab qo'yadi agar telefon bo'lsam doim yonimda pulim bo'ladi pulim tugab qolsa qayerdan bo'lsa ham topib yana pul tashlab qo'yishadi yana ovqat yeyayotganida ham menga qarab yeyishadi birov bilan gaplashayotganda ham menga qarab gaplashishadi chaqaloq ukam yig'lab qolsa ham oldin menga qarab keyin unga qarashadi yo'qolib qolsam butun uyni izlab hammani oyoqqa turg'azishadi e qoyil achiq haqiqat bu. sizlar nima deysizlar ustoz men ham telefon bo'laman men <s> ham telefon bo'laman men ham men ham men ham video afsuski mana shunday holatlar bugungi kunda oilalarda ko'payib bormoqda ya'ni bu vaziyatli muammoli holat desak ham adashmaymiz hurmatli talabalar endi sizga 10 daqiqa vaqt mana shu ko'rgan videoroliklaringiz asosida esse yozasiz esse yozish tartibi ekranda ko'rinib turibdi demak o'n daqiqadan keyin ana shu videorolik asosida yozgan esselaringizni muhokama qilamiz mana shunday oilada uchraydigan vaziyatli demak muammoli vaziyatlarni oldini olish yo'llarini birgalikda o'rganib chiqamiz Uh, uyga uh, demak umuman mavzu yuzasidan keyingi mavzular yuzasidan ekraningizda ko'rinib turgan quyidagi adabiyotlar uslubiy qo'llanmalar bilan demak ishlashingiz mumkin bo'lib hisoblanadi axborot manbalari ham berib o'tilgan bu yerda darsimiz yakunlandi ma'ruza darsimiz ya'ni yakunlandi e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling